Hürmetli ata-onalar ve menimce cibolacarları. Mana bugün yana online faaliyetlerde uçraşıp durupmiz. Bolacarlar, uyda zerikmezden tozalik kaydalarına amal kılgan halda oturursizlar mı? Barakalla mening bolacarlarım. Bugün sizler bilen hafta mavzumuz maişi asboblar, yani idish tovoqlar mavzusidan kelib chiqib, applikatsiya ish qilamiz. Bizning applikatsiya ishimizga yelim, qaychi, plomaster, oq qog'oz va rangli qog'ozlar kerak bo'ladi. Avval bolajonlar, bir oshxona anjomlarimizni eslab o'tsak. Mana bizning kichik oshxonamiz. Oshxonamizda stakan, likopcha, katta choynak, choy damlaydigan choynak, pichoq, cho'mich, qoshiq, sanchqi, patnis, qozon, tova kabi oshxona anjomlari bor ekan. Qani bolajonlar, hozir sizlar bilan qo'lmoq idishlar mavzusida applikatsiya ish qilamiz. Mana namuna uchun. Bolajonlar, applikatsiyamizda qaysi idishlar tasvirlangan ekan? Barakalla mening aqlli bolajonlar. Applikatsiyamizda quvnoq choynak va quvnoq piyola. Hozir shuni ishimizni boshlaymiz. Avval oq qog'ozni olib, oldindan qirqilgan choynakni yopishtirib olamiz. Bolajonlar, choynakni chizishda avval doira shaklini chizib, shuning ichida qop-qop hosil qiling. Shunda osongina chizib olasiz choynakni. Qani choynakimizni yelimlab olamiz, bolajonlar. Har bir ishni qilayotganda did bilan chiroyli qilib yopishtirib ishlaymiz. Choynakni yopishtirdik yana bolajonlar. Endi piyolamizni yopishtirib olamiz. Qaychi bilan ishlaganingizda bolajonlar, albatta ota-onalar nazoratida ishlang. Mana choynak va piyolamizni yopishtirib oldik. Endi choynagimizga chiroyli gulchalar yopishtirib qo'yamiz. Piyolamizga ham. Endi choynak va piyolamizga chiroyli quvnoqqina ko'zchalar, og'izchalar, burunchalar chizib olamiz. Har bir ishni qilayotganda chiroyli qilib bajaramiz. Mana endi piyolaga chizib olaman. Mana og'izchasi. Endi choynak va piyolamiz yana ham chiroyli bo'lishi uchun chetlarini plomaster yordamida chizib olaman. Shunda choynak va piyolamiz bundan-da chiroyli bo'ladi. Mana ostida applikatsiyamiz. Mana bolajonlar. Bizning quvnoq, choynak va piyolamiz tayyor bo'ldi. Sizlarga yoqdimi bolajonlar? Sizlar ham mana shunday quvnoq va choynak piyolani yasab, menga jo'nating. Xohlasangiz rangini boshqacha rangda qilishingiz mumkin. Aziz ota-onalar, sizlar ham farzandingiz bilan birgalikda mana shunday quvnoq, choynak va piyolalarni yasab, farzandingizga olam-olam quvonch bag'ishlating.
sizlərin işlərinizi qrupumuz, qrup bazada kutub qalaman. Xayir, onlayn fəaliyyətlərdə üçrəşkən cəyib olacaqlar.